Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Bu jangda Qalandarning qiblagohi halok bo'ldi. Uning o'zi ham biqinidan o'q yedi. Yigitlar uni qonga belangan holda jang maydonidan behush olib chiqishdi. Shu-shu madad so'ra bu yoqqa keldi-yu, darbadar bir musofir bo'lib qoldi. Endi uni bu elda ushlab turadigan ne qoldi? Birdan bir umidi Xurshida Bono bo'lsa, Haq taolo undan ham ayirdi. Umrining oxirida milt etgan bu nur, bu bevafo dunyoda yalt etgan o'sha yolg'iz yulduzni ham ko'p ko'rdi. Ha, u endi ketmoqi lozim. Na o'ziga, na elga nafi tegdi. Endi aqalli qiblagohi bilan volidayi mehribonining qabriga sham yoqsin. Tirikliklarida farzandlik burchini o'tay olmadi. Loaqal o'lganlarida ruhlarini shod etsin. Ertalab nonushta mahalida Qalandar ustaga yorildi. Ko'nglidagi bor dardini aytdi. Usta Temur Samarqandiy qo'y terisidan tikilgan ag'darma telpagini to'g'irlab, nayakidan sarg'ayib ketgan soqol mo'ylovlarini tutamlab, uzoq sukutga toldi. Tepadagi tuynikdan quyilib turgan bir hovuchgina shulada uning qora qurum bosgan serajin yuzi, jimir-jimir terlagan yaltiroq peshonasi, qimtilgan lablarida teran bir mahzunlik aks etardi. "Bolam Qalandar," dedi usta nihoyat. "Sen bu g'arib kulbamga kirib kelganingda faqir terimga sig'may suyungan edim. O'g'lim yo'q edi. Xudo men g'aribi notavonga ham farzand ato qildi. O'lsam qabrimga sham yoqib Qur'on o'qiydirgan bir zurriyot inom etdi deb suyungan edim. Ne deyman? Zorim bor, zo'rim yo'q, o'g'lim." Ustaning chehrasidagi mahzunlik, ovozidagi dard Qalandarning yuragiga nashtardek sanchildi. U nima deyishini bilmay, "Otaxon," dedi yer chizib. "Inshaalloh, qabringiz shamsiz, ruhingiz duosiz qolmas. Dorus saltanada sizni bilmagan, siz tabarruk zotni izzatu ikrom qilmagan bir bandayi mu'min yo'qdir. Bir yoqda kosiblar, bir yoqda shogirdlaringiz Qalqonbek va Bosqonbek, bir yoqda Mavlono Aliqushchi." "Allohga shukr, o'g'lim," dedi usta, uning og'zidan so'zini olib. "Bu gapni aytishdan murod seni niyatingdan qaytarmoq emas, mehrim muruvvatimni izhor qilmoq edi xolos. Usta Temur Samarqandiy musofirlik neligini biladi, bolam. Birovning yurtida sulton bo'lguncha o'z yurtingda ulton bo'l derlar. Qada qarimaydir. O'z elinga borib ota-onang mozorini tavof qilib, ruhlarini shod etmoqni niyat qilib sen. Ilohim, niyatingga yet, o'g'lim. Lekin yo'ling olis, safaring xatarli, bolam. Ne kerak? Bu g'arib kulbada ne bor? Tilaganingni ol, bolam. Mavlono Aliqushchiga ayt, tilladan bersin." "Yo'q, otaxon. Menday bir gadoga tilla ne kerak? O'zingiz aytar edingiz. Devonaning ishini Xudo o'nglar deb. Bir ikki kunlik non tuz bo'lsa bas. Yo'lda ne ko'p, el ko'p, yurt ko'p. Mavlono Aliqushchi bilan albatta vidolashaman. Ammo tilla kerak emasdir, otaxon." Usta Temur Samarqandiy katta qoqsuyak kaftini uning tizzasiga qo'yib, ma'yus kuldi. "Evoh, yoshlik qilasan, bolam. Sen ko'p diling pok yigitsan, bilaman. Va lekin bu osiy bandalar shu iblis madanni deb bir-birining boshini yesa, fisqa fasod qilib, bir-biriga choh kavlasa ne chora? Bu sariq madan birda kishiga ofat keltirsa, birda izzatu ikrom keltiradi. Qari bilganni pari bilmas, so'zimga inon, bolam. Yigit kishiga goho boylik ham kerak bo'ladi. Bas, sen uyalsang, o'zim aytaman aliga." Qalandar kun bo'yi yo'l hozirligini ko'rdi. Usta Temur Samarqandiy qayoqqadir ketib, qo'y junidan to'qilgan issiq chakmon bilan qo'y terisidan tikilgan o'zinikiday qora telpak topib keldi. O'zi yasagan po'lat xanjarini inom qildi. Qalandar Qarnoqiy xurjunning bir ko'ziga non, tuz, qalampir, talqon, ikkinchi ko'ziga kiyim-kechak va og'ir yo'lda kerak bo'ladigan mayda-chuyda buyumlar, qumg'on, piyola, qoshiq, tovoq solib taxt qilib qo'ydi. Maslahat bilan u tunda g'or tevaragida ivirsib yurgan turqi tarovati sovuq g'alamislar yo'qolib, ko'chalar tinchiganda g'ordan chiqib rasadxonaga boradigan bo'ldi.
lahm orqali rasadxonaga kirib, Alaqushchi bilan vidolashadigan, so'ng Qalqonbek bilan Bosqonbek shay qilib turadigan otga minib yo'lga chiqadigan bo'ldi. Lekin negadir Alla mahalgacha g'or tevaragida qalang'i qasang'ilarning sharpasi tinmadi. Nihoyat vaqt tun yarmidan oshganda tinchiganday bo'ldi-yu, Qalandar chakmonini kiyib, belini bog'ladi. Moychiroq shulasida Usta Temur Samarqandiy Qalandarni bag'riga bosib, ko'ziga yosh olib xayrlashdi. Peshonasidan o'pib, oq yo'ltiladi. Lekin xuddi shu mahal Usta Ketmonday kaftlarini ochib, oq fotiha berayotganda nogahon eshik taqillab qoldi. Qalandar darhol o'zini panaga tortdi. Usta esa qo'liga moychiroq olib, eshik tomon ketdi. Kim bu? Qora tunda uyqu bermaydi deb yurgan. Tashqaridan ingichka, hayajonli ovoz eshitildi. Ma'zur ko'rgaysiz usta, bu men, Miram Chalabiyman. Ne deding? Qaysi Miram? Qalandar yelkasidagi xurjunini yerga tashlab, ustaning orqasidan qorong'i yo'lkaga sho'ng'idi. Otaxon, Mavlononing shogirdi bu. Ijozat bering eshikni ochay. Miram Chalabiy g'orga kirdi-yu, yurishga chamasi kelmaganday devorga suyanib qoldi. Moychiroqning xira shulasida yalang oyoq, yalang bosh Miram majnun sifat bir devonaga o'xshar, o'zi ham sovuqdanmi, qo'rquvdanmi, dir-dir titrar, tishi-tishiga tegmay shaqqillar edi. "Ne bo'ldi? So'zla inim", dedi Qalandar, yuragi mudhish bir tuyg'udan muzlab. "Ustod, ustodni zindonga soldilar. Qachon? Kecha xuftonda, shomi g'aribonda 5-6 nafar yasovul rasadxonaga bostirib kirdi. Hamma yoqni ostin-ustun qilib, axira oldilarga solib olib ketdi. Kecha olib ketsa, nechun tunda kelmading? Nechuk darhol xabar bermading? Sababi?" Miram Chalabiy gapira olmay quruqshagan lablarini yaladi. "Sababi momom, tillababi bor edilar. U kishi yig'laverib esimni oldilar." "O bechora", dedi usta. "Qaysi zindonga solmishlar? Xabar topdingmi?" "Topdim. Ko'ksaroy zindoni." "Yo Rabbi." Ustaning qo'lidagi moychiroq qaltirab ketdi. Qalandar qarnoqiy, zabardast qomati bilan tor yo'lkani qoyaday to'sib turar, uning xushi boshidan uchib, xayollari to'zg'ib ketgan, faqat ko'nglining bir chetida bir haftadan beri tuzgan rejalari, uyqusiz turlarda qilgan orzu-umidlari, hammasi ipi uzilgan marjonday sochilib ketganini, endi hech qayoqqa ketolmasligini, to ustodning taqdiri bir yoqli bo'lmaguncha bu yurtdan jilolmasligini tushundi. Nazarida so'nggi paytlarda ko'p eslagan singlisi ham o'z enasi emas, go'yo tillababi to'g'risida qayg'urib yig'laganday tuyuldi. "Yasovullarning qidirgani ne? Kitoblarmi?" "Kitoblar", dedi Miram Chalabiy. "Tag'in oltin qidirmishlar. Rasadxonada oltin bor emish, astag'firulloh." "Mavlono Muhiddin", dedi Qalandar ko'nglida. "Mavlono Muhiddin sirni ochgan. Mavlono emas, ma'lun ayg'oqchi. Alloma emas, riyokor josus." U ko'zini yumib devorga suyandi. "Ne qilmoq kerak? Bu yerda qolganda uning qo'lidan ne keladi? Ustodga yordam bera oladimi, yo'qmi? Ammo yordam bera olmayman deb ustodni, qanoti qayrilgan qushchaday eshikda qaltirab turgan bu yosh talabani, lol bo'lib qolgan bu keksa ustani arosatda qoldirib ketmoq vijdondan bo'lurmi? Odamiylikka kirurmi?" "Bolam Qalandar", dedi usta. "Mullavachcha sovuqda dildirab qolibdi. Bir piyola issiq suv ber bunga. Bolam, Mavlono Muhiddinning uyiga bormoq kerak. Borib yoqasidan g'ib bo'g'moq kerak. Yo so'zidan qaytsin, yo..." "Ha, to'rga o'ting mulla", dedi Qalandar. Ut sarilib Miram Chalabiyga yo'l berdi. Cho'g'day qizigan miyasida esa xayollar quyunday charxurar, bir-biridan dadil mardona rejalar quyilib kelmoqda edi. Bog' tomonda eshik bor. So'nggi marta Xurshida Bonu bilan uchrashishga ahdlashganida Qalandar boqqa kirib, Bonu yotadigan uyning kichkinagina darichasini qoqqanda, ul gulruxsor shu eshikdan chiqib kelgan edi. Bog' tomondagi shu eshikdan kira olsa bas. Mavlononing mehmonxonasiga o'tib olish oson. Mehmonxonaga kirib, Mavlonoga yuzma-yuz kelsa bas. Unga ne deyishini o'zi biladi. "Ha, darhol bormoq kerak. Fursatni boy bermay, Mavlononi g'ippa bo'g'moq, uni bu yo'ldan qaytarmoq lozim. Bilaks, ustodning hayoti xavfda qoladi."
Uyning to'rida qizil samarqand baxmaliga zar tikib o'tirgan Xurshida Bonu hovlida shib-shib oyoq tovushini eshitib, boshini ko'tardi. Yo'q, bu dadasining zaifgina odimlashiga o'xshamas, kavushning asabiy duk-tukiga asoning taq-taqi qo'shilar bu bobosi Salohiddin zargar edi. Boya xutonda 4 nafar otliq navkar kelib, otasini olib ketgandan beri bobosi bir lahza o'tirmadi. Asosi bilan yerni qattiq taqillatib, kavushini duk-duk bosib ko'chaga chiqadi, kiradi, chiqadi, kiradi. Bobosi har chiqib kirganida Bonuning yuragi uvushib, igna tutgan nozik barmoqlari titrab ketadi. Boya qorong'ida to'fonday yopirilib kirgan yasovullar ko'z oldiga kelib, o'tirgan joyida karaxt bo'lib qoladi. Har safar yasovullarning dag'al ovozlarini, nag'al qoqilgan etiklarning betakalluf gursillashini, ayniqsa qo'rquvdan ikki bukilib, titrab qaqshab qolgan otasining dir-dir titrashini eslasa, yodiga shu yil ko'klamda sodir bo'lgan boshqa bir mudhish voqea tushib, yuragi o'ynab ketadi. To'y bo'lganiga 3 oydan oshgan, Qalandardan tamom umidini uzgan Xurshida Bonu taqdirga tan berib, o'z mirzasiga o'rgana boshlagan paytlar edi. Bir kun kechqurun Ko'ksaroy devonida xizmat qilgan yosh mirza uyga rangi o'chib, alla nimadan vasvasaga tushib kirib keldi. Xurshida Bonu xuddi shu bugungiday o'z xonasida zar tikib, xayolga cho'mib o'tirardi. Eshikda qaltiroq bosib turgan mirzani ko'rib, yuragi muzlab ketdi. Mirza sekin yurib kelib, uni qo'lidan ushlab o'rnidan turg'izdi-da, yuziga uzoq tikildi. Mirzaning bejo ko'zlarida ham qo'rquv, ham unsiz istirob, ham allaqanday shafqatsiz bir narsa bor edi. Uni birinchi bor bu holatda ko'rgan Xurshida Bonu beixtiyor orqasiga tisarilib, "Sizga ne bo'ldi, mirzam?" dedi. Mirza javob bermay uni nozik belidan quchib o'ziga tortdi-yu, lablaridan, yuzidan, ko'zlaridan o'pa boshladi. Uning bo'sasida ehtiros emas, kishini cho'chitadigan telbalarcha bir narsa bor edi. Nihoyat u o'pishdan to'xtab, "Darhol kiyim-kechagingni yig'ishtir," dedi, qaltirab. "Zeb-zinatlaringni quttiga sol, issiqroq kiyin. Hozir uzoq safarga chiqurmiz. Tezroq bo'l, tezroq." Mirza shunday dedi-da yugurganicha xonadan chiqib ketdi. Xurshida Bonu yuragini chulg'ab olgan sovuq shubha va qo'rquvdan garangsib, dam zeb-zinatlar to'la qutichalarga, dam kiyim-kechaklar solingan sandiqlarga yugurdi. Nihoyat, xiyol qushini yig'ib, ichidan olmaxon mo'ynasi qoplangan qora movut kamzulini, oyog'iga kabuli etikchasini kiydi. Boshiga oq tuyaning junidan to'qilgan issiq ro'molini o'radi. Zeb-zinatlarini tilla qutichaga solib, daricha yoniga bordi. Hovlida yugur-yugur boshlangan shivir-shivir ovozlar eshitilar, eshiklar sharaq-shuruq ochilib yopilar edi. Qosh qorayib qolgan, yaqindagi masjiddan azon aytgan muazzinning mungli nidoga o'xshash ovozi quloqqa chalinar, lekin hovli va uylar zimziyo. Hech qayerda milt etgan chiroq yo'q. Faqat kashta tikish uchun sham yoqqan Xurshida Bonuning xonasigina yorug' edi. Sal o'tmay Mirza qaytib kirdi. U boshiga tulki tumoq, egniga po'stin kiyib, beladagi kumush kamariga qilich taqib olgan edi. U Xurshida Bonuni yangi libosda ko'rib, yana boyagiday bir daqiqa tikilib qoldi. Keyin yana boyagiday yuzlaridan, ko'zlaridan telbalarcha o'parkan, "Nechuk Alloh senga bu jamolni bermish?" dedi alamli dard bilan. "Nechuk men g'aribni sehringa bandi qilmish? Yig'ishtirilib bo'ldingmi? Zeb-zinatlaringni oldingmi? Yur, otlar tayyor." Mirza gapini tugatmay to'satdan qulog'ini ding qilganicha kutib qoldi. Tashqi hovlida qandaydir to'polon boshlangan, ot tuyoqlarining dupori, qulichlarning sharaq-shurug'i eshitilar edi. Mehmonxonada kimdir dod solib uvoz tortdi. Zaifalar qiy-chuv ko'tardi. Bu qiy-chuvdan hushyor tortgan Mirza eshikka otildi. O'ziga bo'ysunmagan qaltiroq qo'llari bilan zulfinlarni solishga urindi. Lekin shu mahal hovlida nag'al qoqilgan etiklarning seskantiruvchi gursillashi eshitildi. Zum o'tmay kimdir eshikni shitob bilan tepdi. Uzilib ketgan eshik zulfini behush turgan Xurshida Bonuning qulog'i ostidan o'tib, tokchaga borib tushdi-yu, kumush barkashlarni daranglatib yubordi. Mirza jon holatda qilichni yalang'ochlab qora to'fonday yopirilib kirib kelayotgan navkarlarga tashlandi. Lekin yopirilib kirgan navkarlarning bir qismi uni chalib qulatib, ustiga chiqib olishdi. Bir qismi Xurshida Bonuga tashlanishdi.
Kimdir uning boshiga qora mato tashlab bo'g'ib oldi. Kimdir dast ko'tardi. Xurshida bona navkarlar qo'lida qushday pitirlab, boshidagi qora matoni yulqilab ocharkan, yerda bo'g'izlangan qo'yday talpinayotgan mirzani ko'rdi. Navkarlardan biri uni ayovsiz tepkilar, yana biri qo'llarini orqasiga qayirib, chalvir bilan bog'lar edi. Xurshida bona ko'k saroyda xushiga keldi. U shifti qubbasimon charog'on xonada, qalin ipak ko'rpalar ustida yotar, bo'yinlari va qo'llaridagi qat-qat zeb zinatlarini nafis jaranglatib yugurishib yurgan yosh kanizlar uning burniga billur shishachalarni tutishib, allaqanday o'tkir va xushbo'y dorilarni hidlatishar, peshonasiga, yonoqlariga atirgul suvlarini surtishardi. Sal o'tmay, haram bekasi kirib zo'rlab og'ziga quyganday qilib bir piyola sharob ichirdi-da, hammomga olib ketdi. Keyin oldiga shahzoda kirdi. Xurshida bonu shahzodaning sarak-sarak qilgan boshi, shahvat bilan yongan ko'zlari, negadir dir-dir titragan uzun nimjon gavdasi esiga tushdi-yu, tirnoqlarigacha zirqirab ketdi. Ajab, boqqa qaragan daricha tiqirlaganday bo'ldimi? Xurshida bona ko'ylagining yoqasini ushlaganicha bo'yi baravaridagi tosh panjirali darichaga tikilib qoldi. Aksiga olib, enagasi ham uxlab qolgan edi. Bechora kampir dadasining qaytishini poylay-poylay hozirgina boshi yostiqqa tekkan edi. Darhol pinakka ketdi. Bona yosh boladay g'ujanak bo'lib yotgan enagasiga qo'rqibgina ko'z tashladi. Ho, qo'rqqanga qo'sha ko'rinur deganday unga daricha taqirlaganday tuyulgandir. Yo'q, yana tiqirladi. To'xtab-to'xtab 3 marta tiqirladi. Yo Parvardigor, yolg'iz u, shoir Qalandar Qarnoqiy mana shunday to'xtab-to'xtab 3 marta tiqirlatar edi. Xurshida bono hayajondan qimir eta olmay, ko'zlarini katta ochganicha darichaga tikilib o'tirardi. Nahot Allohga doi Qalandar bo'lsa, umi, boshqami, Qalandar ne qiladi kelib? Muddaosi ne? Xayriyat jimib qoldi. Shamolga o'xshaydi. Bono o'sha mashhur voqeadan bir hafta oldin Qalandarni darvozalari yonida ko'rgani esiga tushib, beixtiyor ko'ziga yosh oldi. Uning to'yidan keyin Qalandar tarki dunyolikka yuz tutganini bono eshitgan edi, lekin uni bu ahvolda ko'raman deb boshida eski quloq, egnida juldur janda, soch-soqoli o'sib ketgan bir devona qiyofasida ko'raman deb o'ylamagan edi. Shuning uchunmi mirzam deb yuborganini o'zi ham bilmay qoldi. Xayriyat, ko'rgan tushi esiga tushib, mirzadan devonaga xayri ehson berishini so'radi-yu, bek hech narsani sezmadi. Oltin tangani Qalandarning oyoqlari ostiga daranglatib tashladi-da, hovliga kirib ketdi. O'sha kechasi mirzaning betoqat bo'salari, ehtirosli quchishlari misoli og'i bo'lib tuyuldi Bonoga. O'zi ham mirza uxlagach, tong otguncha yig'lab chiqdi. Bir zum ko'zini yumsa, nigohi oldida Qalandarning qiyofasi, mirzam deganida charaqlab ketgan ko'zlari namoyon bo'lardi-yu, esiga burungi shoir Qalandar tushar, shu uy, shu mehmonxonada bir-birlariga she'rlar o'qib o'tgan ma'sud damlar xayolida jonlanib, tingan ko'z yoshlari qayta tirqirab oqardi. Yo Rab, daricha yana tiqirladi. 1, 2, 3, to'xtab-to'xtab 3 marta tiqirladi. Xurshida bona yuragi gurs-gurs urib enagasiga qaradi. Shoir Qalandar Qarnoqiy unga oshiq bo'lib, daricha chertib kelib yurgan mahalda avval hamisha enagasi chiqib xabar olar, shundan keyingina bona chiqardi. Ana, yana chertdi. To'xtab-to'xtab 3 marta chertdi. Xurshida bona shosha-pisha o'rnidan turdi, boshiga issiq tivit ro'molini o'radi. Movut kamzolani yopinib, oyog'iga bejirim kobuli kavushini ildida, oyoq uchida yurib xonadan chiqdi. U yer bu yerda tosh fonuslar miltiragan o'rdaday hovlidan o'tib, bog' eshikning oldiga borganda, Xurshida bono nafasi og'ziga tiqilib, yana to'xtadi. Shoir Qalandarmi, boshqami? Qalandar, undan boshqa kim bo'ladi? Saroy sipohlari bog'dan kelib, daricha chertib yurmaydi. Biroq u bo'lsa, nechun keldi? Muddaosi ne? Ey Parvardigor, o'zing madad bergaysen. Xurshida bono xira shula tortib turgan bobosining darichasiga bir qarab qo'ydi-da, eshik zanjirini ohistagina oldi.
lablari to'kilib, huvullab qolgan bog' ustida, ariq bo'yida quloch yozgan keksa yong'oq tepasida, go'yo masjid gumbaziga qadalgan kumush hilolday bir tilim oy yaltirlab turar, uning zaif shu'lasida bog' allaqanday g'arib tuyular, yalang'och daraxtlar yupun gadolarday dildirab qolgan edi. Darichaning tagida hech kim ko'rinmadi. Xurshida boni duk-duk urgan yuragini hovuchlaganicha yong'oq tomonga yurdi. U yerda bir nima chirs etib singanday bo'ldi. Xurshida boni to'xtab, qorong'iga tikildi. Yong'oq shoxlari orasida boshiga quloq kiygan barvasta bir odamning qorasi ko'rindi. O'sha shoir Qarnoqiy. Xurshida boni darmonsizlanib, ariq bo'yidagi tolga suyandi. Yong'oq tagidagi qora ko'laga qalin shoxlar orasida mo'ralab sekin shivirladi. Inagajon, qo'rqmang, bu men, devona qalandar. Qalandar. Xurshida boni nechundir o'pkasi to'lib, ko'ziga yosh oldi-yu, tol tagidan chiqdi. Xurshida bonu, siz? Sizmi? Ha, men. Qalandar Qarnoqiyning tovushidagi qo'rquv va hayajon Xurshida bonuga xiyol dadillik berdi. U ohista yurib, yong'oqqa yaqinlashdi. U yerda osilib yotgan shoxlarni juratsizgina surib, Qalandarning yuziga qiyo boqdi. Qalandar osmondagi oyga teskari turgani uchunmi, uning janda kiygan barvasta gavdasi, soqol bosgan yuzi qop-qora va allaqanday vahimali ko'rinardi. Ilgari bu xonadonga tez-tez kelib yurgan mahalda u qo'yday yuvosh, qizlarday tortinchoq ko'rinar, chehrasi ham boshqacha, juda muloyim edi. Faqat sinovchan qadalgan ko'zlari qorong'ida allaqanday chaqnab turardi. "Af etgaysiz, bonu", dedi Qalandar. "Qiblagohingiz, Mavlonoga bir og'iz so'zim bor. Iloji bo'lsa yo'qlab bersangiz." Qalandarning tovushi notanish, bo'g'iq edi. "U kishi uyda yo'qdir." Xurshida bono yana o'pkasi to'lib, entikib-entikib gapirdi. Sipohlar kelib, u kishini ko'ksaroyga olib ketmishlar. Qachon? Boya xuftonda. 4 nafar sipoh uyimizga bostirib kirib olib ketmishlar. Ey darig', Qalandar beixtiyor bonoga tomon bir qadam tashladi. Yong'oq shoxlari orasidan quyilib turgan oy shu'lasida bononing chehrasi hech o'zgarmaganday tuyuldi unga. O'sha iyagiga tomon ingichkalanib ketadigan uzunchoq muloyim yuz, keng, silliq peshona, go'yo usta san'atkor chizganday qop-qora qoshlar tagida ma'sum mo'ltirab turgan serkiprik ko'zlar. O'sha xiyol himarilib turadigan, uchlarida chuqurchalari bor latif lablar. Faqat juda ozgani burungidan ham xipcharoq, nozikroq ko'rinadi. Xurshida boni uning tikilib qaraganini ko'rib, ko'zlarini olib qochdi. Beixtiyor quyilib kelayotgan ko'z yoshlarini yashirishga tirishib, boshini egdi. Qalandarning yuragini ma'yus kuyday tiniq bir his chulg'ab oldi. U ilgari Mavlona Muhiddinning ta'lim xonasida Bonu bilan yolg'iz uchrashgan mahallarida shunday bo'lar, iyagini kaftlariga qo'yib, uning she'rlariga jimgina quloq solib o'tiradigan bu ma'suma Qalandarning dilida qaynoq ehtirosdan ham nashali, cheksiz bir mehr uyg'otardi. Qalandar ko'ngli bir xil bo'lib, "Qo'rqmang, Bonu", dedi. "Padaringizga shikast yetmas. Inshaalloh aytganingiz kelsin", dedi Xurshida bono pichirlab. "Mana, tun yarimdan oshdi. Hanuz darak yo'q. Qo'rqmang, burni ham qonamaydi padaringizning." Qalandarning ovozidagi kinoyani sezgan bono boshini ko'tardi. "Siz qaydan bilasiz?" "Bilaman, bono. Toki..." Qalandar oydinda javdirab turgan ma'sum ko'zlarga ko'zi tushib tilini tishladi. Xayolidan. "Nega bu bechoraga qahrimni sochaman? Uning gunohi ne?" degan fikr o'tdi. Bechora bono. U xuddi shu yerda, shu yong'oq ostida, mana shunday osuda tunda yurak yutib uning yoniga chiqqan emasmidi? Shu nozik qaddi-qomati, yoshligi, ma'sumligi holida u bilan qochishga jur'at qilgan emasmidi? Umrida yo'qchilik va qiyinchilik nimaligini bilmagan qiz suyukli xonadonini tark etib, u bilan darbadar hayot kechirishga, yo'qchilik va qahatchiliklarga bardosh berishga bel bog'lagan emasmidi? Shunda Qalandar shu ma'suma tengi bo'lolmay, uning irodasini bukib axtidan qaytargan emasmidi? Endi nega unga zarda qiladi? Nega otasining gunohini uning yuziga solib yuragini tig'laydi? Xurshida bono sabrsizlanib, "Nechun indamaysiz?" deb so'radi. "Sababi, bu sir asrorni siz bilmaganingiz yaxshidir, bono."
Thank you.